Hamma-hammaga salom olasizlar, bo'lmasa Kamron Mekan8 Bugungi videomizda do'stlar, qaranglar. Mening jomadon sandiqlarni hech narsa yo'q. Olmadan tashqari bu olma kay chiqadi. Bu yerga. Polizimda nima qilib yuribsan? Polizimda. Polizimda nima qilib yuribsan? Polzingga bora qolay. O'zlarining polzimda yurmaydi bili. Megina yo'q. Yo, yo. Yo, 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 yo. Ham bitta bitta bosib chiqay, nima bo'larkan? Bo'ldi, hech narsa bo'lmadi, do'stlar. Do'stlar, qara, ketdi. Jek. Jek qayerda ekan? Jek, o qilasan, Jek, Jek. To'xta. Ha, nima deysan? Jek, короче, ana yerda nima tugmalar turibdi? Bilmadim, u meni yonidagimi? Ha, o'sha. Bilmadim, uni o'zing deb qidirib ko'r. Ha, uni nima edi, olmoslar foyda etishar ekan unda. Olmoslar? Ну, okey. Olmoslar. Olmoslar paydo bo'ladi. Hozir merni uyiga boraylik. Taq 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 taq. Kir. Mer, assalomu alaykum, kashkan kimmi? Kim bor edi u? Короче, mana shu joyingizda bitta tugmalar bor ekan. Ha. O'shalar nima qiladi? Ana shular polizingdan olmos chiqarib beradi. Polizimda? Ha. Yo'q, do'stlar. Polizimdan olmos chiqarib beradi. Hozir ko'ramiz-da, do'stlar. Короче. Ye? Nima bu? Hozir bitta xavfli narsa bo'lishi ham mumkin. O'sha uchun ham ko'chani qisish kerak, do'stlar. Men ketdim, короче. Qalaysan, Qishloqibek? Yoma, okey. Hi. Do'stlar, короче, hozir men shu yerga tushib ko'raman. Aytgancha, do'stlar, kanalga like bilan obunani bosaylik. O'shanda juda ham qiziqdan qiziqarli videolar chiqadi. Qanday? Kanalga like bilan obunani bosinglar, zo'r videolar chiqishni davom etadi. Albatta like bosdingizlar. Давай, endi tushib ko'ramiz. Okey. Aytgancha, menda albatta pulim ham yo'q. Okey. Yo'q, tushib ketdim, men qayerdaman? Bu yerda hech narsa yo'q. Bu yerda rasmlar, bu yerda rasmlar, bu yerda sanduq. Yo, ochib turganim как раз. Ertaga hozir bilan sindirib olishimiz kerak. Buni olmani yeb olamiz va hozir buni sindiramiz, olmoslar yo'q. Okey, buni bu yerga qo'yamiz. Bu olmosda nima bor ekan? Albatta bu sandiqni ochmasimdan oldin sizlar kanalga like bilan obunani bosinglar, shunda juda ham qiziqarli videolar chiqishni davom etadi. Ye? Nima bu? Nima bu? Ye. Nima bu? Nima bu, do'stlar? Ichida bir nima bor ekan. Hozir ko'ramiz. Okey, sandiq bor ekan ichida, do'stlar. Hozir bu sandiqni ochib ko'r. Yo, olmos. Okey, buni ham sindirib olamiz. Do'stlar, like bilan obuna bosinglar. To'xtamasdan bosib tashlanglar. Qani? O, yo, ochdim. Sanduq. Yo! Yo, do'stlar, biz millionermiz u. Yo, do'stlar. Bunda ham bormi? Yo, do'stlar, hozir izumrudlar kerak bizga, izumrudlar. Bu joyni biza bekitib qo'yamiz, короче. Hech kimga bildirmaymiz. Bitta bir стак izumrud qanchaligini bilasizlarmi? Yo, tasavvur ham qilolmaysizlar u. Короче, men ketdim. Hozir bunga men. Мир ni ham sotib yuboraman. Okey. Короче, to'xta, to'xta. Men uyimga borib, Iya. Okey, uyimga kirib, mana shulardan sotib olsam. Okey, bo'ldi. Eshikni taqillatmaysanmi, a? Taqillataman kerak bo'lsa, tushundingmi? Ha, o'zingdan ketma, hozir qishloqdan chiqarib yuboraman. Короче, man senga bu kerak emas, tushundingmi? Oh my God, judayam zo'r kuchayibsan-u. Sizlab so'yla, ishon, bo'lmasa butun mahallani o'ltiraman. Mayli, men bo'lmay qo'yaveray, do'stlar. Nima edi? Mer bo'lib qolsam, albatta. Judayam qattiq bo'lmaydi. Короче, biza mana shu uyni sotib olamiz, qurol uyini. Albatta, bunda qurollar yashaydi. Короче, ana qurol uyi necha ming bo'ladi? 2 стак изумруд turadi. 2 стак? Yo'q, kam. Ye, kam deyapsan. Ye, olmasimda qayta. Xo'p, mayli. Olib ketib qolmayman-u. Men sadaqa qilib berdim sizlarga. Mana uning ustiga qo'sh, mana. Mana uning ustiga ham qo'sh. Mana non. Jeb olarsan, xo'pmi? Xo'p. Bo'lsa, короче, biz ana uyni oldik o'zimizga. Ye. Ye. Do'stlar, короче, hozir narsalarni jinnashtiramiz. Okey, buni ham olib, hozir biza survival bitta ko'raylik. Survival, bizaga hozir bir ikkita taxtalar kerak, taxtalar. Okey, 7-daqiqa ekan hozir. 10 daqiqa bo'lganda nima bo'ladi do'stlar? Biz albatta uyni o'zimizga o'rnatib oldik. Endi kayfini urib yashaymiz saroyda. Haqiqiy saroy qurish kerak do'stlar. Haqiqiy saroy. Buning barisiga cho'p yasab, bu bo'ldi. Hozir biza короче, okey, uyimizga boraylik. Hozir ara-aralarda kelmayapti, bilaman. Sizlardan uzr so'rayman. Hozir shunday bo'lib qoladi. Okey, yoki ovoz tiniq borib turibdimi? Kommentga yozib ketinglar. Okey, basseyn qursammikin deb turibman-da do'stlar. Nima qilsam ekan? Buni hozir ostini buzamiz-da. Ost juda ham ko'p buni. Bo'ldi, короче. Okey, do'stlar. Mana shunda. Yo. Bunda. Endi bilan olib tashlaymiz, bizga kerak emas. Bizda do'stlar, millionerlar ana uni o'zlari ustalarga so'qtiradi bo'ladi. Men o'zim so'g'aman-da, o'zimni kuchim bor-da, o'zimni kuchim bor. Hozir shu yerda buzvoramiz. Okey, bu yerda shundoq. Ana bo'ldi. Bu yerdan bundoq qilib chiqib, kirib shundoq qilamiz, ana kerakki. Biz hozir bu yerda yashashimiz kerak. Yashashimiz, hey, yo, короче, yashash kerak. Oy, yo, bosh. Ya, mayli. Mayli, so'kinmaymiz ya do'stlar, so'kinmaymiz. Bu video albatta o'zlaringlar ham onanglarni oldida ko'rib o'tirgan bo'lishinglar mumkin. Bu yerda albatta so'kinmaymiz. Okey, buni shunda versak olib qaytmaydimmi? Mayli, o'zim yashadim. Okey, bu yerda bizga kerak narsa yo'q ekan. Yotoqni qo'yib, yotoqni bir qavatga qo'yaymi do'stlar? Bu mayli. Mana shuni ostiga, ana shu yerga qo'yaman. Ha. Yo'q, men qayerdaman? Mayli. Ну да, hammaga xayr bo'ldi. Sizlar bilan o'sha Kamron 1 800 000 bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr. Va like bilan obunani bosinglar, shunda judayam, judayam qiziqarli videolar chiqadi. Hammaga xayr. Sizlar bilan o'sha Kamronbek 1800 bo'ldi.